お恥ずかしいところをお見せしました。 Bu haqida tashvishlanma. Sen ilgari hech qachon bunchalik gapirmagansan. Meni masxara qilyapsiz, janob. Qo'lingiz hali ham og'riyaptimi? Anu, og'riqni sezmayapman lekin. Yaralar. Bu san ishingmi, Nefi? Menimcha ha. Unga tekkanimdamikan? Demak, tasavvufni kuchi bu. Bu sehrdan ancha kuchli ekan. Ta'sirli, rahmat Nefi. Nima bo'ldi? Buni menga birinchi marta aytishingiz, janobim. Bu shuni anglatadiki, men unga biror marta ham rahmat so'zini ishlatmaganmanmi? Hammasi uchun kechirasan. Hammasi joyida. Axir siz meni janobimsiz. Nefi, biror narsa bo'ldimi? Ano, xo'jayin. Men bilan uxlashni xohlamaysizmi? Anifile kanali taqdim etadi. Sen men bilan uxlamoqchimisan? Men erkakman, nefes ayol. Bu shuni anglatadiki. Nefi, nima deyotganingni tushunyapsanmi? Ha, axir qasrda faqat bitta kravat bor shuning uchun. A? Siz doimo shu qattiq stolda uxlaysiz. 休みになっています。 O'ylaymanki, agar yotib uxlasangiz, yaxshiroq dam olardingiz. Shuning uchun men bilan uxlaysizmi demoqchi edim. Ha, tushunarli. U unaqa deb o'ylamagan ekan. Mendan to'g'ri tushunibman. U shunchaki men bilan uxlashni xohlaydi xolos. Juda g'alati. Nefi, mendan xavotir olayotganini bilyapman. Bu meni eng nozik joyimdir. Agar biror narsa bo'lsa, men shu xonada bo'lishim kerak. そうかもしれないと思っておりました。ですので、どうぞ私の膝をお使いください。 U menga tizzasini taklif qilyapti. Albatta. Men buni rad eta olmayman. Siz uchun qulaymi? Yomon emas. Bu sharmandalik va qulaylikni aralashmasi nima ekani? Bunday go'zallikka qanday erishgansan? Menga qiziq, bu nimaga olib keladi? Bu yerda qolishim ma'qul dedingiz. Sehrimni qabul qilganingizdan keyin men o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchi edim. Rahmat, kerak emas. Sonalik uchun ajoyib ish qilding. Ha, Aytchi, Nefi, sehrgarlikni o'rganishga qiziqasanmi? men qila olaman deb o'ylaysizmi? Bugun ko'rgan narsalarimga asoslanib, tasavvufni unchalik nazorat qila olmaysan.
Sen bor kuchini ishlatmaganini hisobga olib, sen ancha kuchga egasan. Sehrgarlikni o'rganish, tasavvufni tushunishga yordam berishga ishonchim komil emas. Lekin o'zingni himoya qilish uchun ishlatsang bo'ladi. Men rostdan ham qila olamanmi? Albatta, sen mendan ham kuchli bo'lishingga his qilyapman. Bu sizga foydali bo'lishimga yordam beradimi? 出ますか Sen allaqachon ajoyib yordamchisan. Men sizni himoya qila olarmidim, xo'jayin? Sen hozir mana farishta risalardan himoya qilding. Men qilaman. Men sizga yordam berish uchun sehrgarlikni o'rganaman, xo'jayin. O'zing uchun harakat qilsang bo'lardi-ku. Unday bo'lsa, Nafissan endi mana shogirdimsan. Ha, Shogird. Men shu paytgacha shunaqa bo'ladi deb o'ylagandim. Yolgan bilim va texnikalarimni boshqa birovga ishonib topshirish. ana, xo'jayin. Yuqorida aytib o'tgan hikoyangizda o'zingizni kuchingizni, zaiflarni his tuyg'usini tushunmaydigandek ko'rsatdingiz. Zaif odamlarga yashashga ruxsat berilmaydimi? O'z kuchini ko'z-ko'z qilish seni buyuk qiladimi? O'ylaymanki, men buni eslatib o'tganman. Bu unchalik muhim emasdek tuyuldi. ありましたけど Lekin menimcha bu sizga og'riqli bo'lsa kerak. Nima uchun bunaqa deb o'ylayapsan? Bilmadim. Ammo siz bu haqida gapirganingizda juda ham g'amgin ko'rindingiz. ご主人 Siz yomon odam emassiz, hoji. Siz ko'p gapirmasligingiz mumkin, ammo sizni mehribonchiligingizni hech qachon unutmayman. Men Ha, bu umuman yomon emas. Agar bizda shunday lahzalar ko'proq bo'lganida zo'r bo'lardi. Voy, chiza! Eshitsimsa farishta risalarni xafa qildingmi? Sen o'zingdamisan? Yana nima qilishim kerak? Ular zaif edi-da. Ularda birdan muqaddas qilish ham borligini eshitdim. Ha, to'g'ri, bor edi. Demak, muqaddas qilishning qizi ham senga tahdid qila olmagan. Yo'q, kuchli edi u. U qala atrofidagi bir nechta to'siqlarni yo'q qila oldi. Aniqrog'i, har safar paydo bo'lganingda ularni buzishdan to'xtata olasanmi? mana. Xohlaganingizcha solishingiz mumkin. ください Oh, rahmat. Oy, bu shunday emasmi? Yoki yo'qmi? Bu o'sha qiz. Sen uni o'ldirmadingmi? To'xta, sen unga yashashiga ruxsat berasanmi? Voy, jalot. Enasan, bu yomon. Voy, ishing bo'lmasin. Nafi mana shogirdim. Salomlash. Shogirding? Qizlashasanmi? Sen to'g'ri. Men o'z tanlovimni qila oladigan sehrgarman. To'g'rimi, Nafi? Rahmat, hoji. Tushunarli. Elifdan foydalanib san torta olmaydigan sehr yo'q. Bu fikrlar xayolimga ham kelmadi-ya. Sen Nafini buyum deb gapirma. Men ham buni ba'zan qilaman, lekin buni boshqa birovdan eshitishim ranjitadi. To'xtab tur. Sen hamma farishtani haydaganda uni ham kuchi bormi? Bunda uni qo'li bor. O'ylaymanki, bu tashqaridagi tartibsizlik. Sen archa diamantni oqtaryapsan, to'g'rimi? Men faqat kalitni xohlardim, lekin arch diamant hokimiyatiga ega bo'lsam, Nefidan ko'proq foydalanardim. Sen nima haqda o'ylayapsan? To'g'ri, men hozir saylanishim, dargumon. Sehrgarlikni o'rganishni boshlaganimga endigina 10 yil bo'ldi. Buni bir necha yuz yillardan beri o'qilayotganlar ham bor. Men yaratgan natijalarimdan ularni yuta olmayman. Men tirik ekanman. Ochiq o'rindiqni egallay olaman. Bu qora choy bilan zo'r ketirgan. Juda mazali. Bundan hayajondaman, hoji. Zag'an, sen bu qizga bog'lanib qolmagansan, ha? Shogirdimni qadri shunchalik g'alatiki. Lekin uni aniq sevib qo'yganman-ku.
Tushunmadim. O'ylaymanki, senda hali ham insoniylik saqlanib qolgan. O'zingga dam ber. Nima, ketyapsanmi? Ha? Sen nimaga keldi, nimaga ketdi? Siz do'st emasmisiz? Do'stlar? Bilgimi qisqatma. Sen do'stlarni ehtiyotkorlik bilan tanishing kerak. Bo'lmasam o'lib qolasan. Lekin yaxshi vaqt o'tkazganga o'xshaysiz. Man bajadim. Aha, Bu ahmoq bilan suhbatlashishim menga yoqadimi? Bu bema'nilik. Nefi shunchaki xato qildi. Endi farishta rejalari tomonidan buzilgan to'siqlarni tuzatishimiz kerak. Qani Nefi, biz sehrli doiralarni o'zgartirib olamiz. ha, hojam. Shu paytdan boshlab Nefi sehrgarlik darslaridan qattiq ishladi. Alani estirayotgandan ham qattiqroq. Yolg'iz qolmaslik. Qandaydir tarzda men kutganimdan shirinroq, men kutganimdan ham ko'proq. Asta-sekin Nefi ko'proq ochilishni い boshladi. ろんな表情を見せてくれるようになった。 Tasavvufga kelsak, aftidan hali ham buni nazorat qilolmaydi. Sen hozir sehrgarlikdan foydalanishing mumkin. Kattakon rahmat. Unda men tushlik tayyorlayman. Ha? Aniydi. O'sha yo'qodan qutulsa. Men buni tushunmasdan oldin Nefi bilan bir oy って yashadim. いた。 Oho, nima bo'lyapti? 12 ta artediyaman. Mani chaqirayotganga o'xshaydi. いいらしい。 Savdo markazi Kenodes. Bu shahar ostida marhum artediyaman foydalangan uyi bor. していた遺跡がある。 Bu yerda hozirgi 12 ta artediyaman 全 to'plangan. 員が集結し、 Ular meni kutishyapti. Savol shundaki, ular nimani xohlashyapti? Sen zagan bo'lsang kerak. Men seni yoshligingni eshitgan edim. Lekin sen haqiqiy bola emassan. Qiziqarli. Demak, u eng kichik ekanda. O, kela qol. Ular menga bosim o'tkazayotdi. Nima qilishimni bilmayapman. Yonni nazarida qo'yishni unut. 騒ぎじゃない。 Qachon o'lgandek his qilyapman. た気分だ。 Bular eng yuqori darajadagi sehrgarlar, artediyaman. Mana shunchaki ko'z-ko'z qilish uchun chaqirganmidilar. Agar shunday bo'lsa, men borishim kerak. だが、 Sen bu ohangda biz bilan gaplashishga jur'ating yetyaptimi? Keyin undan ko'ra yoqimli hayotingni asra. Sehrgar Zagan, sen bizni 13-o'rtoq artediyaman deb saylangansan. Shuni bilasanmi? は Bu Markus qoldirgan artediyaman belgisi. Artediyaman bo'lishni xohlasang, shu timsolga ega bo'lishing kerak. 証を受け継ぐ作業を示す Bu qanaqa timsol o'zi? Analizlashligi va miqdori ancha kuchli. Men uni meros qilib olamanmi? Men bu yerda hammada xuddi shunday kuchni his qilyapman.
Undimki, artedemon bo'lish shunchaki unvon emas. 称号ではないらしい Ular qanday kuchga ega ekanligini hisobga olsak, men ularning oldida eng kuchsizi bo'la olaman. はずもない Nima bo'ldi? Belgi yo'qmadimi? Haqiqatan ham 不可解だ mendan kuchliroq sehrgar ham bor いな ekan. いわけではないだろ Bunisi aniq. Seni kuching hali ham ahamiyatsiz. Shunga qaramay, seni o'ldiradigan sehrgarning o'zi yo'q. Seni o'ldirgan birinchi sehrgar. 魔術師 La'nati Andres eng kuchlilardan biri. だった Shunga qaramay, sen uni o'ldira olding. に殺し Yana kamiga joni va butun bilimini olding. Qanday qilib 8 yoshli bola ikkinchi nomga sazovor bo'lgan sehrgarni o'ldira oldi? Sen は na sehrini bir qarash o'rgana olding. 覚えたのだ Faqat bu, balki sen o'sha bir lahzada uni vazifasini さ tushunding. え理解した Shundan butunlay noyob sehrni 想 yaratding. 像できたのだ Qo'sh, mana mafiy qurolim juda う ko'p. いるということか Seni sehring qo'rquvga arziydi. Iste'dodlaring xafa bo'lishga arziydi. Agar sen boshqalarni o'ldirmoqchi bo'lsang, hech kim seni to'xtata olmaydi. ないということだ Agar seni o'ldirishga qaror qilsang, hech kim omon 決 qolmaydi. められぬということだ Agar 力 xohlasang, を欲すれば boshqalar senga sehrini topshirishga boshqa iloji yo'q. 得ない Artdemonga mos keladigan zolim kuch. 力 Vaqt o'tishi bilan sen butun sehrgar olamidagi eng kuchlisi bo'lasan. Shuning uchun ham eng yosh artedemon bo'la olasan. とする Hammasi bilim uchun. 死のために Hammasi sehrgarlikni o'rganishimiz uchun. Agar sen aytgan hamma gaplaring rost bo'lsa, hammasini ola olaman, shunday emasmi? ができるわけだな Rostdan ham. Ammo o'zingni o'yla bolam. Bilginki biz sendan ko'proq narsani olishimiz mumkin. Sen bizdan olishing mumkin bo'lgandan ko'ra ko'proq. Artemonning g'azabi halokatli kabi oddiy narsa emas. Biz sen bilgan narsalarni hammasini yo'q qilishimiz kerak. Xotoning yoki moddiy xotirang, kerak bo'lsa sevgilingni ham. Sen bulardan keyin kuchli bo'la olasan. そういう存在だ Va nimaga aylanadigan tabiatni o'zing his qilasan. 汝自身の姿 Qiyinchilik va osoyishtalik bo'lmaydi. Sehrgarlik soyasida yanada qorong'u tubsizlik bor. Qop-qora bo'shliq, u yerda hatto yorug'lik ham kira olmaydi. Bu seni chaqirayotgan dunyo. そういう世界だ Men bilganimdek, men sehrgarga aylanganimdan boshlab, o'sh manbar bo'lishiga majbur bo'lganimda, oddiy hayot haqida gap bo'lmasligini bilardim. Sehrgarning oxirgi manzili ikkita natijadir. Birda biriga aylan yoki noma'lum bo'l. 至れず朽ちるか Orqaga qaytish uchun hech qachon imkoniyat bo'lmagan. Lekin sen ham Nefini o'sha zulmatga sudrab boramanmi? Men sana javobini eshitgan bo'lardim. Men xohlagan narsam bor edi. Agar unga rozi bo'lsaling, men qabul qilaman. Ikimiz meni xohlaysan. Aqmoqchi bo'lsang ham qil, faqat qo'shil. Bo'lmasam qabul qilaman. Men artedemon bo'la olaman. する Elinglar, yangi o'rtog'imizni tabriklaymiz. Artyomon Zagan. Elinglar, unga ikkinchi ism beraylik. Tanishming. Uyga xush kelibsiz. Xo'jam. Bugun kechki ovqatga qo'zichoq pishirdim. Xo'jam, nimadir bo'ldimi? Chiqish yo'li yo'q yo'lga kirib qoldi. Lekin Nefi nihoyat u oddiy hayotga ko'nika oldi. Nefi, men artedemonga aylandim. Endi men artedeman. Boshqalar menga bo'ysunishadi. Ular esa qolganlarni tepasida turishadi. Tabriklayman. Uchrashuvning bir qismi sifatida men Markusni barcha mulkini oldim.
Bu degani. Men bu yoqani olib tashlay olaman. Xo'jayin, bu nima deganingiz? Ha. Partiyaman sifatida men senga boshqa ネフィ foydam はもう yo'q. 必要ない Iltimos ket. Nima? Men bu yerda nima qilyapman? O'zi. Esimda. Kechki ovqat tayyorlayotgan edim. Qo'zichoq go'sht edi. Xo'jam buni yaxshi ko'rar edi. Uni yana o'sha yuzini ko'rmoqchi edim. Tezroq qaytganim ma'qul. Albatta. Xo'jam meni qo'yib yubordi. Demak, hozir sen men uchun yashaysan. Xohlaganingni qil, Nefi. Meni fikrim shuki, Nefi. Hech qachon xafa bo'lma. Sen menga keraksan. 言っただろ Nima bo'lganiga qaramay, yig'lamayotganimdan hayronman. U men u bilan qolishimni aytganidan keyin Telegramdagi Anifile kanali uchun maxsus o'zbek tiliga o'girildi. Ovoz berishda ishtirok etdi Nagasaki va Maximus. Tarjimon Sildorbek, taymingda esa betakror Seattle. Nimalar bo'lib ketdi? Nimadir netda o'zim tushunolmadim. Tugasa ko'raman. 誰も気づかないしそれでもいいのにどうしてわかっちゃうのあまりに遠いものみたいにそっと優しい手で触れるからいつか鍵かけたはずの錆びた心ゆっくり今開いてゆくあなたの背中